Kattalarimiz biladi buni. Birodarlar, bu Sahih Buxoriyda keladigan hadis ekan bu. Keyingi davrlarda bir ilmda aslidan uzoqlashib ketganligimizda rivoyat qatori qolib qolavergan ekan bu ma'lumot, lekin hadis ekan. Ana shu semiz shayton bilan oriq shayton uchrashadi hadisda kelishicha. Oriq shaytondan semiz shayton so'raydi, "Nimcha ozib ketding, nimcha to'zib ketding?" Ha, menga biriktirilgan odam deydi. Men biriktirilgan odam yeganda bismillah deydi. Qo'limdan ovqatim tushadi. Kiyganda bismillah deydi. Yalang'och qolaman. Uyga kirganda bismillah deydi, eshik tagida qolaman. A sen nimcha semirib ketding? Xuddi shuni aksi. Yeyotganda bismillah demaydi, tepa-teng yeyman. Kiyayotganda bismillah demaydi, tepa-teng kiyaman. Ayoli yaqinlik qilganda bismillah deydi, tepa-teng sherik bo'laman deydi. Demak, birodarlar, bismillah eng kamida. Bismillahirrohmanirrohim deyishga ja charchayotgan bo'lsa, eng kam qisqasi bismillah. O'zi har bitta o'rinda sunnat bo'lgan ma'sur duolar bor. O'sha yaqinlik qilayotganda,